haj ziyoratiga borgan hamyurtlarimiz ayni kunlarda Madina va Makka shaharlarida bo'lib turishibdi. Bo'lajak hojilar ziyorat va ibodatlarni bekamu ko'st ado etishlari uchun ularga barcha sharoitlar yaratib berilgan. Muborak zaminda ziyoratchilar yaqinlari, oila a'zolari qatorida barcha vatandoshlarimiz haqlariga duolar qilib, tinchlik va farovonligimiz bardavomligini Allohdan so'rashmoqda. Saudiya Arabistonida bo'lib turgan hamkasbimiz Nozimjon Mo'minov xabar qiladi. Ma'lumki, bu yil haj safariga otlangan yurtdoshlarimiz soni 15 ming nafardan ortiqni tashkil qiladi. Ular bosqichma-bosqich avval Madina shahriga, bu yerda 3-4 kun mobaynida ziyoratlarini ado etgach, Makka shahriga yetkazilmoqdalar. Taomilga ko'ra Makkaga yetib borgan ziyoratchi eng avvalo umra amallarini ado etadi. Shu boisdan ham Madina-i Munavvaradagi safar nihoyasiga yetgan hamyurtlarimiz mehmonxonalardan ihrom bog'lagan holda Makka-i Mukarramaga yo'l olmoqdalar. Har bir mo'min musulmonning orzusi bo'lgan haj ziyoratiga musharraf bo'lish baxti, qolaversa olis yurtlarda vatan mehrini har lahza his qilib turish saodati bo'lg'usi hojilarimiz ko'ngliga iftixor bag'ishlamoqda. Kelgan kunimizdan boshlab Madina-i Munavvaradagi qilayotgan ibodatlarimizda boshqa mamlakatlarda ham odamlarni ko'ryapmiz-da. Boshqa mamlakatlarda odamlar O'zbekiston deb yozilgan bayroqni ko'rib, bizga nisbatan juda ham bir ulug' hurmat bilan murojaat qilishyapti. Sababi biz ulug' Termiziylar, Buxoriylar yurtidan kelganligimizni ular hammalari sezyapti. Namoz o'qiyotganimizda, ibodat qilayotganimizda ham hammalari hurmat bilan oldiga o'tkazib qo'yapti. Bu ham biz uchun juda katta faxr. Men o'ylaymanki, butun O'zbekiston xalqi mana shunday ulug' mamlakatda yashayotgandan faxrlanish kerak. Men ham shular qatori shunday aziz yurtda farzandli bo'lganligim uchun beadad minnatdorman. Ehromni bo'yladik, mana Xudo xolasa hozir yo'lga chiqamiz safarga. Borganda albatta avvalo xalqimizni tinchlik farovonligini, prezidentimiz baxtimizga sog'-omon yursinlar, mana shunday sharoitlarni qilib, tepada bosh bo'lib turibdi. Haqiqatda ham sharoitlarimiz zo'r, chiroyli. Haj va umra tartib qoidalariga ko'ra Madina tomonidan Makkaga yo'l olgan ziyoratchi Zulhulayfa degan manzilda to'xtab o'tadi. Shu yerda kerakli amallar bajarilgach, Makka sari otlanadi. O'zbekistonlik ziyoratchilar ham Zulhulayfadagi masjidda ushbu amallarni ado etdilar. Umrani niyat qilib, mana hozir Zulhulayfadan 2 rakat namoz o'qib, hozir Makka Mukarramaga qarab yo'l olishlikni taraddudda turibmiz. Ka'ba-i muazzamada turib, o'zimizni, farzandlarimizni, ota-onalarimizni va qolaversa xalqimiz, yurtdoshlarimizni va elimiz va yurtimiz haqida ko'plab duolar qilishlikni niyat qilib turibmiz. Yurtdoshlarimizga ajratilgan avtobuslar 430 kilometrlik masofani 4,5 soatda bosib o'tib, ziyoratchilarni manzilga yetkazadi. Bu yerda ham xuddi Madinada bo'lgani kabi o'zbekistonlik ziyoratchilarni mehmonxonalarda kutib olish o'ziga xos tantanaga aylangan. Har bir ziyoratchiga alohida ehtirom ko'rsatiladi. Ular hadyalar, qahva va shirinliklar bilan siylanadi. Bu ehtirom avvalo buyuk allomalar yurti O'zbekistonga, uning bag'ri keng va samimiy xalqiga bo'lgan hurmat belgisi. Davlatimizga nisbatan e'tibor kuchli ekan. Xursand bo'ldik juda ham hayron qoldim. Nima bo'lyapti? Mehmonxonaning ochilish marosimi desam, yo'q. O'zbeklar shunchalik darajada kutib olyapti, hurmat qilyapti, obro'si oshyapti. Albatta bu yerda prezidentning roli juda ham katta. Qolaversa xalqimizga e'tibor kuchayib ketdi yaxshi. Bolalarimiz bilan telefonlarda gaplashib turibmiz. Voyjon qiynalmayapsizmi? Qiyinchiliklar bo'lmayaptimi deb so'rayapti, lekin hech qanday qiyinchilik yo'q. Bizdan xavotir olmanglar. Davlatimizni rahbarlar e'tiborida chiroyli bo'lib yuribmiz degan fikrlarda aytyapti. Ular ham hayron qolyapti. Aya biz bunchalik bo'ladi deb o'ylamovdik va shular deyapti. 37 yil o'qituvchilik bo'lib, halol mehnat bilan shu ishlab yurganimni mevasi deb bilaman. Faxrlandim, g'ururlandim. Hozir ham hayajondaman. Prezidentimizga rahmat. Bizdan xalq rozi bo'lsin deyapti. Biz rozimiz. Umra ziyoratining asosiy rukunlari bo'lmish Masjidul Haramda Ka'bani tavof qilish, Safo va Marva tepaliklari orasidagi sa'y amallarini bajarish ham yurtdoshlarimiz uchun u qadar qiyinchilik tug'dirmadi. Sababi ular bu yerda ham O'zbekistonga, o'zbekistonlik ziyoratchilarga bo'lgan iliq munosabatni his qilib turdilar. Ko'rinib turibdiki, O'zbekiston mamlakatiga nihoyatda iliq munosabatlar bildirilyapti. Qolaversa, uzoqda mana egnimizga kiyib olgan nimchalarimiz, O'zbekiston tug'i tushirilgan, orqasida mana O'zbekiston deb yozilgan, juda ham ko'p mamlakatlardan kelgan o'sha
ziyoratchilarning ichida bizaniki ulug' bo'lib ko'rinib turibdi. Ayollarimizda bir xil o'zimizni milliy nimchalar qatga qadamimiz yetib boradigan bo'lsak, qo'lini ko'ksiga qilib marhamat o'zbeklar, marhamat xush kelinglar deb o'zbekcha ham gapiryapti. Hayron qolgan joyimiz asosiy mehmonlarni, ziyoratchilarni kutayotgan joylarda arablar o'zbekcha gapiryapti. Bu ham qanaqadir bir milliy g'ururni nihoyatda haligi oshirib yuboryapti-da. Bu degan so'z O'zbekistonni dunyo ham jamiyatida o'zini o'rni oshib borayotgani, sharoitlarni yaratib berayotganidan yaqqol dalil deb hisoblaymiz. Mana shunday g'amxo'rlik va e'tibor ko'rsatadigan yurt esa hamisha muhabbat va hurmatga munosib. Shu boisdan ham har bir ibodat va ziyoratda bo'lg'usi hojilarimiz dillaridan ezgu duolar yog'ilmoqda. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Nozimjon Mo'minov, Eldor Rustamov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Makka shahridan.